Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. Bugun ayanchli tarixlar haqida gapirsak ham maqsadimiz sizga xulosa chiqarish uchun yordam berish, ko'zingizni ochish. Monitorga e'tiboringizni qaratishni so'ragan bo'lardik. Fojialardan biri aks etgan jarayon 14-sentyabr kuni 7:20larda Ohangaron tumanida 1998-yilda tug'ilgan haydovchi VAZ-2107 ni boshqarib ketayotib, belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan 50-55 yoshli piyodani urib yuborgan, piyoda voqea joyida halok bo'lgan. Ko'rib turibsiz, o'rta beton to'siq bilan to'silgan bo'lishiga qaramay, piyoda ana shu joydan sakrab o'tgan va ajalni ana shu joyda topgan. U yerda haydovchini aybdor deyish qanchalik o'rinli bilmadim, lekin belgilanmagan joydan kesib o'tish bu haqiqiy fojia ekanini hozir o'zingiz ko'rdingiz. Targ'ibot tadbirlarini o'tkazgan yaxshi, faqat bu quloqdan kirib, bunisidan chiqib ketmasligi kerak. Bugun ham studiyamizga yana bir mana shu ish bo'yicha shug'ullanayotganlardan birini chaqirganmiz. Jamoliddin Nasimov, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati xodimi. Bizga mana shu real aniq faktlarni raqamlarda keltirsangiz, toki tomoshabinlar, haydovchilar, yo'lovchilar, piyodalar yaxshilab anglab yetib, uni his qilishi uchun. Avvalambor assalomu alaykum. Mana hozir mana qo'limda rasmiy statistika bor. O'tgan 8 oy mobaynida respublikamiz bo'yicha 991 ta o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Endi men bitta narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchi edim. Mana 15 martda bizda shu koronavirus infeksiyasi aniqlangan, to'g'rimi? Hozirgi kunga qadar vafot etgan bo'lsa 300 dan ortiq inson vafot etdi. Biz pandemiya virus deyapmiz. Bundan-da ko'ra bir nima desa bo'ladi, odamni qo'rqitish kerak bo'lgan bu statistika, bu yo'l transport hodisalari. Demak, yo'l transport hodisalari natijasida 991 kishi vafot etyapti. Respublikamiz bo'yicha, ha. Bu juda ham katta ko'rsatkich. Poytaxtdagi ko'rsatkich qanaqa? Endi poytaxtdagi ko'rsatkich 5 oy davomida 500 dan ortiq inson vafot etgan. Endi bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Biz axborot xizmati, umuman bosh boshqarma xodimlari, yo'l patrul xizmati xodimlari, mana shu sohada faoliyat olib boruvchi xodimlar tahlil qilib ko'rdi. Bu tahlilda asosan bu spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda boshqaruvga o'tirish. Ikkinchi sababi bu juda ham muhim sabab, sal kulgiliroq eshitilishi mumkin, bir-birimizni mensimaslik. Bu juda katta muammo bo'lyapti. Sababi mana yo'lda yuramiz hammamiz, kimdir qimmatbaho avtomobil haydaydi, kimdir arzonroq. Bir-birini mensimaslik, yo'l bermaslik, oddiy bitta yo'l transport poygalashish. Poygalashish, manmansirashlik sirashlam haligi sabab bo'lyapti-da. Mana misol uchun avgust oyida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan 326 ta bayonnoma rasmiylashtirilgan spirtli ichimlik iste'mol qilgan shaxslarga nisbatan. Endi qarang. Kimdir o'ldirishi mumkin edi agar. Albatta. Mana misol uchun bu qo'rqinchli taxmin, lekin taxmin qilib ko'rsak, mana shularning ichidan 20 tasi yo'l transport hodisasi sodir qilish mumkinmidi? Misol uchun. Bu bizda hali sodda bo'lgan bir taxminimiz. 20 tadan 10 tasi vafot etishi mumkinmidi? Mana oddiy misol 13-sentyabr kuni 15:30 da sodir bo'lgan holat. Yunusobod tumanida sodir bo'lyapti. 102 xizmatiga 16-larda xabar berishyapti-da. 99-yilda tug'ilgan bola haydovchi yo'l chetida to'xtab turgan zilga, o'sha Nexia rusumli avtomobilda borib urilyapti-da. U o'zi o'sha zilni ta'mirlamoqchi bo'lib to'xtab turdi. Endi qaranglar, biz to'g'ri bir bolajon xalqmiz. Farzandlarimizga shu chiroyli avtomobillarni olib bergimiz keladi. Lekin mana shu 99-yilda tug'ilgan bolaning ota-onasi qaysi nima bilan shu bolaga avtomobil boshqaruvini topshirgan? Mana shunday kimozarlikka, qandaydir hurmatsizlikka, yonidagi boshqa haydovchini, demak, nazarga ilmaydiganlarga qarata nima degan bo'lardingiz va ularni tarbiyalash uchun qandaydir bir harakatlar olib borilyaptimi? Inspektorlar yo'lda, demak, ularni, demak, qoida buzmasligiga qarashdan tashqari. Endi Amirxon, bilasizmi, to'g'risini aytaman, bu ochiq aytaman, kech payt uyqu bermaydigan mavzulardan biri bo'lib qoldi bu. Sarvar, bizda shunaqaki jazolagan odam doim yomon ko'rinadi. Agar jurnalistlar ham shu qoida buzarlarni jazolaganda
yomon ko'rishardi. Ochiq gapda bu. Endi yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatganda bir safar kechiring deyishadi. O'sha safar mast de. Ha, bu o'zi mast bo'lishim. Mast bo'lmam, ekspertizaga borib to'polon qiladi, janjal qiladi yoki qo'pol qilib aytganda men ochiq gapiraman, hech narsadan qo'rqadigan joyim yo'q. Tankalarni surishga harakat qiladi. Справка дейміз, ma'lumotnomani o'zgartirishga harakat qiladi. Endi ma'muriy javobgarlikda bunga bir keskin chora ko'rilyapti. Hozir mana 1,5 yildan 3 yilgacha avtomobil boshqaruvidan mahrum qilish. Endi mana shu o'rinda haydovchilarga murojaat. Bitta inson shu haydovchilik qilib, taksistlik qilib oila boqadi. Ozgina ko'ngil xushlik deb ichdi u. Yo'lda inspektor to'xtatdi uni. To'xtatgandan keyin unga bayonnoma tuzishdi. 1,5 yildan 3 yilgacha sud hukmi bilan haydovchilikdan mahrum bo'ldi. Mahrum bo'ldi. Oilasi qoladi. Bitta odam ko'chaga chiqib ketyapti-da, uyga qaytmayapti o'sha odam. U kimidir qarindoshi bo'lishi mumkin. Aka-ukamiz bo'lishi. Yo oyoqsiz qaytyapti, yo qo'lsiz qaytyapti. Endi bu juda ham ayanchli. Umuman biz olib chiqayotgan mavzular hali tugab qolishi kerak emas. Haydovchilarning ko'zini ochish uchun gap gapirilishi shart va navbatdagi holatda arzimagan 16 ming so'mga hayotimizni saqlab qolishimiz mumkinligi haqida gapi ketadi. Ya'ni velosipedning turli jihozlarisiz harakatlanish. Bu ham aslida bir qaytargichlar. Yorug' qaytargichlar. Muxbirimiz joyiga bordi. Eslatib o'tamiz, demak, shu kungacha respublikamizda velosipedlar ishtirokida 492 ta avariya sodir bo'lgan va velosiped haydovchilar ham mana shu lavhani ko'rishlari albatta kerak. Sizga rahmat. Tashrif buyurishingizga sabr bo'linglar. Rahmat.